Mollarga kunjara berib tez semirtirsa yaxshimi yoki makkani uni bilan? To'xtang Jamshid, odamlarning fikrini bo'lmang. Kunjaradan ozgina, makka unidan ozgina olasiz. Xuddi mana shunaqa olmani rejimkasiga qo'shib turib, mollaringizga bersangiz agar, kunjarani ham rasvodi kam bo'ladi, makka uni ham rasvodi kam bo'ladi. Olma po'choq esa juda arzon narsa bo'ladi. Faqatgina buni o'zi bilan mollarni semirtirsa bo'ladimi o'shanda? Videoni oxirigacha ko'rishingizdagi barcha sekretlar bilan aytib o'taman, 5 oyga yetmasdan mana shunaqa mollar tayyor holatga keladi. Agarda siz ham molingizni mana shunaqa 5 oyda tayyorlamoqchi bo'lsangiz, quyida ko'rsatilgan yemdan 2 mahal berasiz va oldida doimiy toza suvga dostup bo'lishi kerak. Va albatta 2 haftada bir marotaba yoki bo'yin terosiga yoki orqa yonboshiga 20 ml dan Satson plus Oston dorisidan inyeksiya qilsangiz agar, mollaringiz 5 oyga bormasdan xuddi mana shunaqa tayyor bo'ladi. Bu videoni molini nima qilib bo'lsa ham semirtira olmayotgan tanishingizga shunda jo'natib qo'ysangiz o'zi bilib oladi. Sizlar bilan Romavetuz bo'ldi.